Ismingizni bilmayman-ku. A, Shuhrat. Boshida aytdim, manimcha shunday ovoz muammosi bo'lganiga eshitilmadi. Ha. Ismim Shuhrat. Nasib qilsa ko'rishganimiz. Labi? O'zbek emassiz deb o'ylaman boshida. Yo'q, O'zbekistondanman. Setanta Sports O'zbekistondan hozir turib siz bilan gaplashyapman. Tanishganimdan xursand bo'ldim, aka. Nasib offline intervyular ham qilib, birga ko'rishib, kattaroq bir intervyu qilish. Ya bo'ldi, aka, yetadi bu, bir yilga yetadi yo manimcha. 2 yilga bo'lishi Yaxshi mumkin. niyat, endi aka. Abduqodir aka, assalomu alaykum. Setanta Sports O'zbekistondan Shuhratman. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat, o'zi yaxshi, charchamayapsiz. Rahmat. Avvalambor kechagi g'alaba bilan tabriklayman. Juda qiyin o'yin bo'ldi, lekin kuchli uchrashuv bo'ldi. Lekin ko'pchilik o'zbek muxlislari hozir xavotir olishyapti. Ya'ni kecha zaxiraga olинганingizdan kecha qanaqa jarohat bo'lmadimi, hammasi yaxshimi deb. Shunga bir og'iz so'rayman, hammasi yaxshimi sizda Hammasi hozir? yaxshi, Xudoga shukr. Abduqodir aka, sizga Setanta Sports tomonidan bir nechta savollarimiz bor edi. O'zingiz haqingizda, jamoa haqida, agar tayyor bo'lsangiz, birma-ketin beraman, bemalol savollarimizga javob bersangiz bo'ladi. Hop, birinchi savolimiz umuman jismoniy holat va o'yin jadvali haqida. Hozirgi paytda bu mavsumda to'rtta musobaqada jamoa bilan, Manchester City bilan qatnashyapsiz va juda zich taqvimda o'ynayapsiz. Bunaqa yuklama paytida o'zingizni qanaqa his qilyapsiz jismonan jihatdan aynan? Manga oilamni поддержка si, komandadagi поддержка lar hammasi yordam beradi. Umuman o'zi Manchester Cityga keladigan bo'lsak, ko'pchilik Cityga o'tganingizda bitta savol qiziqtirgan ko'pchilikni: nimaga aynan 45 raqamni tanlaganlar deb. Agar bilsangiz, Manchester Cityda ilgari 45 raqamda Mario Balotelli ham o'ynagan. Agar iloji bo'lsa, aytib ketsangiz, nimaga umuman 45 raqam tanlagansiz? Man Belarusiyada paytimda Energetik BGUda professional futbolda birinchi marta 45 nomerda boshlaganman. Shuning uchun bu yerda ham 45 nomer. Именно Belarusiyada 45 raqam, bu shunchaki tasodif, to'g'rimi? Tasodif. Yoki qanaqadir Yo'q, ma'nosi bormi? Tasodif, tasodif. Tasodif. Navbatdagi savolim, eng kuchli raqiblarga kelaylik. Kecha misol Liverpulga qarshi haqiqatdan kuchli o'yin bo'ldi. Faoliyatingiz davomida siz to'qnash kelgan eng kuchli jamoa qaysi? Futbolchilar sifati bo'yicha, umuman o'yin jihatdan. Esimda yo'q. Liverpul bo'lgan, Real Madrid. Esimda yo'q. Endi oilangiz, do'stlaringiz va umuman jamoadoshlar haqida gaplashsak, ikkita savol bo'pti. Oila va yaqin do'stlaringiz o'yinlaringizga qanchalik tez-tez kelib turishadi? Va keyingi savolim, jamoadoshlaringiz orasida qaysi futbolchilar bilan ko'proq muloqotda bo'lasizki, ya'ni ularni uyiga borishingiz mumkin yoki ular sizni uyingizga kelishi mumkin. Yaqin do'stingiz misol. Yo'q, bizni futboldagilar bilan почти har kuni ko'rishamiz. Chunki har kuni тренировка. O'yinga keladigan bo'lsa, qarindoshlarim, oila a'zolarim o'yinga kelishadi ko'p. O'zbekiston terma jamoasi haqida ozgina gaplashamiz. Ya, bo'larkan-ku, aka. Xo'p, O'zbekiston terma jamoasi tarixda ilk bor jahon chempionatiga chiqqan payti birinchi bo'lib xayolingizga kelgan narsa nima bo'ldi? His tuyg'ular qanaqa o'tdi? His tuyg'u 38 million O'zbekiston aholisini xursand qilganimiz o'tdi. Qisqa, lo'nda, lekin juda muhim javob. Rahmat. Xo'p, endi o'zbek futboli haqida ham ozgina gaplashmoqchiman. So'nggi muvaffaqiyatlari. Ya'ni o'zbek futbolini so'nggi yillardagi muvaffaqiyatlari sizni qanaqa izohlashingiz mumkin? Ya'ni biza jahon chempionatiga chiqdik, olimpiadaga chiqdik, bordik, qatnashdik. Umuman yoshlarimiz ko'p yutuqlarga erishmoqda. Shu haqida ozgina fikringiz. Futbolga e'tibor juda yaxshi bo'lyapti O'zbekistonda. Prezidentimizni o'zlari ham rosa qarab yordam beryaptilar. Shuning uchun o'sish katta bo'lyapti O'zbekistonda. Rahmat. Abduqodir aka, endi hozir tezkor savollar beraman. Ya'ni savolim qisqa bo'ladi, sizni javobingiz bitta so'zdan iborat bo'lishi kerak. Ha, yo'q o'ynaganda. Ha, shunaqa, ha, yo'q o'yini. Xo'p, birinchisi, markaziy himoyachi yoki o'ng qanot himoyachi, qaysi pozitsiyada o'ynash sizga ko'proq yoqadi? Markaziy himoyachi. Ikkinchisi, hozirgacha faoliyatingizdagi eng yaxshi, eng esda qolarli voqea, lahza qaysi? Eng oxirgi o'yinim PSG bilan Lansda. Hal qiluvchi gol bosh bilan urishmi yoki so'nggi soniyada golni chiziqdan to'pni qaytarib qolishmi? Qaysi birini tanlaysiz? Agar yutqizayotgan bo'lsak, gol urish, yutayotgan bo'lsak, goldan saqlab qolish. Qiziq savol. Agar nafaqaga chiqqan himoyachilardan birini ideal markaziy himoyachi sherik sifatida tanlash imkoniyati bo'lganida kimni tanlardingiz? Cannavaro. Siz duch kelgan eng qiyin markaziy hujumchi kim bo'lgan? Esimda yo'q. Hozirgacha o'ynagan stadionlaringizdagi eng zo'r atmosfera qaysi stadionda bo'ldi? City. Cityda, конечно. Xo'p, Etihaddan tashqari hisoblasakchi? Lansda. Lansda. Zo'r. Xo'p, Abduqodir aka, javoblar uchun rahmat. Shunaqa kichkina intervyuda, lekin tanishganimdan juda ham xursand bo'ldim. Sizga savollar berganimdan juda ham xursandman. Labbay? Ismingizni bilmayman-ku. Ha, Shuhrat. Boshida aytdim, manimcha o'sha ovoz muammosi bo'lganiga eshitaman. Ha. Ismim Shuhrat. Nasib qilsa ko'rishganimiz. Labbay? O'zbek emassiz deb o'ylayman boshida. Yo'q, O'zbekistondanman. Setanta Sports O'zbekistondan hozir turib siz bilan gaplashyapman. Tanishganimdan xursand bo'ldim, aka. Nasib offline intervyular ham qilib, birga ko'rishib, kattaroq bir intervyu qilish. Ya bo'ldi, aka, yetadi bu, bir yilga yetadi yo manimcha. 2 yilga Yaxshi niyat, endi aka. Mana bu ham zo'rlab kirishdida, rosa yo'q dedim o'zi. Talashib, talashib. Ha, kattakon rahmat, aka. Yana, aka, javoblar sizga uchun. Нормальный javob berdim. Bundan oldingisini ko'rmadingiz. Ha, yo'q, bundan oldin ham bo'ldi. Bundan oldin mana anaqa mana shu chempionat o'ziga bo'ldi-da. Ha. Unda nima, ingliz tilidami? Ingliz tilida bo'ldi. Ha, yo'q, o'yin bo'ldi u yerda ham. Ha, tushunarli. Aka, kelgusi o'yinlaringizda omad tilayman. Rahmat kattakon. Ishingizni rivoj bersin. Charchamang, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat kattakon.